Tole yo'q jonimga baloliq bo'ldi. Har ishni ayladim, xatoliq bo'ldi. O'z yerin qo'yib Hind sori yuzlandim. Yo Rab, netayin ne yuz qaroliq bo'ldi. Eshitsa kishi bu sho'rishgan yigit, doim bu taraf ish ko'rib turgan yigit. Dushman so'ziga kirma, eshit do'st so'zi, eshitmasa so'zni do'st, dushman yigit. Ahbob yig'ilmoqni farog'at tutingiz, Jamiyatingiz borini davlat tutingiz. Chun gardishi charxi durur tanga uchun, Bir-birini necha kun g'animat tutingiz. Beqaytmanum xaroba siyim. Ham mol yig'ishtirur layim ermasmen, Kobulda ikomat qildi Bobur dersiz, Antoq bilingizlarki nuqul ermasmen. Ko'pdan beri kim yorib yorim yo'qdir. Bir lahza-yu bir nafas qarorim yo'qdir. Keldim bu sari o'z ixtiyorim birla, lekin borurman ixtiyorim yo'qdir. Ko'ngil tilagan murodiga yetsa kishi, yo barcha murodlarni tark etsa kishi, bu ikkisi muyassar bo'lmasa olamda, boshini olib qay so'riga ketsa kishi. O'zni ko'ngil aysh ila tutmoq kerak. Bizni unutqonni unutmoq kerak. Ay shu taraf gulbunig'a suv berib, g'ussin holini quritmoq kerak. Tiyra durur zaxtamidin ko'ngil, ishq o'ti birla yoritmoq kerak. Har nimaga g'am yema, g'am ko'p durur, aysh ila o'zni ovutmoq kerak. Qo'yma mashaqqat aro bobur ko'ngil, o'zni farog'at ila tutmoq kerak.